Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulullah. Savol: kofirlarga narkotik sotib pul ishlasa bo'ladimi, debdilar. Bu harom. Kofirga sotadimi, musulmonga sotadimi, bu harom. Hozirgi kunda ba'zi odamlar o'zlaricha shunaqa narsani bir urgan olgan. Bunda ikki narsani qasd qilyapmiz deyishadi. Birinchidan, kofirni zaiflashtiryapmiz deydi. O'zlaricha haligi kofirlarni hammasini narkoman qilib, shunaqa qilib ularni zaiflashtiryapmiz deb o'ylashadi. Ikkinchidan, o'zlaricha shunaqa qilib kofirdan pul ishlayapmiz deb o'ylashadi. Igrasi ham harom. Nega desa, bu sotayotgan narkotik asl shariatda qiymat bir pul birligi emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, innalloha iza harrama shay'an harrama thamana. Alloh taolo agar bir narsani harom qilsa, shuni ortidan kelayotgan pulni ham harom qilgan. Shu narsa mutlaqo tabiatdan yo'qolsin degan. Odamlar o'rtasida muomaladan yo'qolsin degan. Kimga sotilishidan qat'iy nazar. Yahudlarni shuning uchun Rasululloh la'natlagan. La'anallohu al-yahud. Hurrimat alayhimush shuhum fa'adabuh fa'ba'uh fa'akalu thamana. Alloh bu yahudlarni la'natlasin deganlar. Yahudlarga hayvonlarning yog'i harom qilingandi. Ular bo'lsa nima qildi? Xiyla qildi. Yog'larni olib eritib sotdilarda pulini yedilar. Biz yeganimiz yo'q-ku degan. Xuddi mana hozirgi shu ish. Yahudlarga yog'lar harom qilingan bo'lsa, bizga mana narkotik narsalar, mas qiluvchi narsalar harom qilindi. Endi bu odamlar kelyapti-da, biz yeganimiz yo'q-ku deb, biz chokkanimiz yo'q-ku, biz ichkanimiz yo'q-ku deb sotyapmiz, pulini yeyapmiz deydi. Bu mutlaqo harom. Hadis aynan shunga kelgan. La tuhillu maharimalloh bi adnal hiyal. Rasululloh hadis aytganlar. Alloh harom qilgan narsalarni bu arzimas bunaqangi xiyla nayranglarda deb halol qilmaylar deganlar. Bunda keyin ma'siyatga yo'l ochilinadi. Bu odam narkotik ekyapti. Nima qilyapsan desa, kofirga sotaman deydi. Kim biz uni qayerdan bilamiz? Kofirga sotayaptimi? Narkotik ekib o'zi uyida chokayotibdimi? Yoki ko'chaga olib chiqib bir musulmonga sotayaptimi? Yoki kofirga sotdi ham deylik. Qayerdan bilasiz? U kofir kelsa sizga o'xshagan bir musulmonga sotsa yana. Hozirgi kunda shunaqa bo'lyapti. Mana Afg'onistonda tonna-tonna narkotik ekilyapti. Uni Amerika olib ketyapti, tashib. Rossiya olib ketyapti. Kimga sotilyapti shu? Qarasangiz, Amerikadagi, Rossiyadagi hamma musulmonman deganlar narkoman bo'lyapti. Ularga biznes qilayotgan katta-katta boyvachchilar o'zlari narkotikni qo'liga ham ushlamaydi. Odamlar bu yerda o'zlaricha yuribdi, kofirga zarar qilyapmiz deb. Qanaqa zarar qilyapsiz? Alloh taolo unaqa pulni hech qachon pul hisoblamaydi ham. Haromdan kelgan narsani Alloh taolo qabul qilmaydi ham. Innama yataqabbalullohu minal muttaqin. Alloh taqvodorlardan qabul qiladi. Ba'zi o'zlaricha kim shunaqangi qilib pul topib mujohidlarga yordam beryapman, shunaqangi qilib pul topib talibanlarga yordam beryapman. Bu harom, qanday qabul qiladi Alloh sendan? Shariat harom deb qo'ydi. Uni ortidan kelayotgan pul hammasi harom. Alloh alam.